Midjourney pulli bo'lgandan keyin juda ko'p kishi tekin saytlar o'xtarishni boshladi. Ya'ni leksika chiqdi, to'g'risini aytaman, sifati ko'p kishiga to'g'ri kelmadi. Telegram botlar bo'ldi, har xil saytlar bo'ldi, lekin Midjourneydagi sifatli sayt hali chiqmagan edi. Lekin Leonardo.ai saytiga ko'zim tushdi va bugun sizlarga batafsil ma'lumotini beraman. Salom dizaynerlar va dizaynga qiziqadiganlar va nihoyat yangi video. Bilasizmi, Leonardo.ai ning eng katta pluslaridan biri har bir rasmda mualliflik huquqini sizga beradi. Lekin leksikada biron bir rasmni chiqarsangiz, o'sha rasmda mualliflik huquqi leksikani o'ziga tegishli bo'lar edi. Ya'ni siz u rasmni umuman ishlatishingiz yoki sotishingiz mumkin emas edi. Lekin ushbu Leonardo.ai mutlaqo tekin va har bir rasmingiz sizga tegishli bo'ladi. Demak, biz hozir asosiy saytni bosh sahifasida turibmiz va hozir generatsiyalarni ko'rishingiz mumkin. Leonardo.ai, men ushbu saytni havolasini Telegram kanalimda qoldiraman. Bemalol kirib olishingiz mumkin. Demak, mutlaqo tekin deganim shundan iboratki, sizga har kuni 150 ta token beradi. Ya'ni 150 ta tanga beradi. Mutlaqo tekin tanga. Ya'ni siz ushbu tangalarga har xil generatsiyalar yoki umuman saytni ichidagi har xil manipulyatsiyalar qilishingiz mumkin. Va hozir mana ko'rishingiz mumkin, 22 soatdan keyin aynan yana 150 ta menga tanga beradi. Mutlaqo tekin. Lekin siz upgrade tugmachasiga bossangiz, mana bir oyda 10 dollar to'lab 8500 ta tokenga ega bo'lishingiz mumkin. Ya'ni 150 ta token qayerda, 8500 ta token qayerda. Va bu yerda juda ko'p qulayliklari bor va mana oyiga 24 dollar yoki 48 dollar oyiga va 60000 token, 25000 token va bu yerda juda ko'plab qulayliklari bor. Aynan ushbu sahifani ham men Telegram kanalimda qoldiraman, bemalol ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin men undan oldin mana hozir ko'rsataman sizlarga. Tak. Bundan oldin men juda ko'p rasmlarda tayyorlab ko'rganman. Tak, qani. Da, what personal fit. Mana shu rasmlarni tayyorlab ko'rdim. Bu rasmlar aynan preview uchun kerak edi va bu esa test uchun tayyorlab ko'rdim. Mana rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Bu rasmlar hammasi menga tegishli. O'xshash joyini ko'rmayapsizmi? Shuni ham o'rgataman. Ya'ni o'zingizni rasmingizni ham bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Demak, bu aynan bo'rini o'zi va bu har xil nima desam bo'ladi. Previewga kerak bo'lgan rasmlardan biri. Demak, Leonardo.ai ga bosamiz va asosiy bosh sahifaga o'tib va rasmlarni ko'ramiz. E'tibor qarating, realizm qanchalik darajada urg'u berilgan. Ya'ni bu sizga leksika emas. Va bossangiz, mana e'tibor bersangiz, prompt va bu kerakli yoziladigan narsalar va negativ prompt, ya'ni bu yerda umuman kerak emas narsalarni ham yozib qo'yasiz va sun'iy intellekt shuni tushunib, bu narsani qo'shmaymiz va bu narsani qo'shamiz deb sizga rasm tayyorlab beradi. Va hozir mana Groot. Groot. Vau, papugay. Bilasiz, men biron bir sun'iy intellekt saytiga kirsam, umuman meni tortib ketadi rasmlarga. Men o'zim juda yoqtiraman aynan har xil rasmlarni ko'rishga, bir analiz qilishga va bu narsa menga yoqadi. Demak, retro stilda tayyorlashibdi va bu rasmlar, mana e'tibor qarating, aynan stikerlar ham chiqarsa bo'ladi bu yerga. Mana dog sticker va bu stikerni ustida ishlab, o'zingizga kerak bo'lgan stikerni chiqarib Telegram kanallarga yuklab qo'ysangiz ham bo'ladi. Yoki umuman chiqarib, o'zingizni kompaniyangiz yoki biron bir ishlab chiqaradigan biron bir kichik korxonangiz bo'lsa, bemalol ishlatishingiz mumkin. Vau. Va bu yerda bemalol avatarka ham tayyorlasa bo'ladi. Harry Potter. O'xshash biron narsa sezmayapsizlarmi? Demak, mana rasmlarni ko'rdik. Endi esa biz biron bir rasmni tayyorlashimiz uchun bu yerda mana hozir sizlarga ko'rsataman. Tak. AI image generation ga bosamiz. Va bu yerda mana undan oldin yozgan narsam bordi, o'chiramiz va bu yerga nima kerakligini yozamiz biz uchun. Va bu yerda mana negativ promptni yoqsak, kerak emas narsalarni yozib qo'yamiz. Hozir biz asosiy menyuga qaytamiz va o'zimizga biron bir yoqqan stilni tanlaymiz. Demak, John Wick yoqdi. Copy prompt, ya'ni promptni ko'chirib olamiz va biz AI image generation ga kiramiz. Promptga yozib, buni John Wick emas, nima desak bo'ladi? Cat, ya'ni mushuk. Mushuklarni yaxshi ko'rganligim uchun generation ni bosamiz.
Va e'tibor qarating, bu yerda stillar bor: anime, kreativ, dinamik, general, illustratsiya, fotografiya, ya'ni rasm, 3D render ham bor ekan. Hozir 3D renderni ham ko'ramiz. Bu hozir dinamikiy obrabotka, ya'ni dinamika qo'shilgan obrabotka bo'lsa kerak. Mana hozir 22-23 sekund talab qiladi. Bu yerda e'tibor qarating, bu yerda number of image, ya'ni nechta rasm kerak? 6tadan 4tagacha, mana o'ylashim bo'yicha 4ta sizga bemalol yetib ortadi. Qancha ko'p qilsangiz, shuncha token ko'proq ketadi, ya'ni 4ta yetadi. Bu yerda V3 beta versiya turibdi. V2 ga ham o'tkazsangiz bo'ladi, V2 ga o'tkazsangiz, o'zingizni rasmingizni o'zgartirsangiz bo'ladi. Endi prompt magic ga to'xtalib o'tamiz. Bu yerda sehrli obrabotga qanchalik ta'sir qilishini yozib qoldirasiz, ya'ni ko'proq yoki umuman kamroq. Kamroq qilsangiz, rasmingiz o'zini holida qoladi. Mod, alximiya va high resolution ga alohida to'xtalib o'tamiz, chunki leonardo.ai juda ko'p yangiliklar kiritdi va men 100% hali o'rganganim yo'q. Contrast boost va resonance ga to'xtalib o'tsak, contrast boost bu ranglar kontrastligi, ya'ni uyg'unligi, har xil ranglarni bir-biriga qarama-qarshiligi yoki umuman ranglarni to'g'ri ishlatib berishini bemalol tanlab olishingiz mumkin. Oddiy misol bir qilib qo'ysangiz bo'ladi, lekin aynan contrast boost 0.5 turgani ancha maqsadga muvofiq bo'ladi. Rezonans bu alohida o'sha sizni rasmingizni sifati. Oddiy misol, siz 30 qilib qo'ysangiz, lekin bu yerga 6 qator, 7 qator prompt yozsangiz, 5 minutdan 10 minutgacha vaqt ketishi mumkin. Ya'ni siz rasmni sifatini oshirib yuborishingiz mumkin va bu esa promptga bog'liq. Oddiy misol, men bir qator yozdim, sizda bir 6-7 qator bo'lsa, juda ko'p vaqt olishi mumkin va aynan mana shu ham rezonans ham aynan tokenlarga bog'liq. Ya'ni juda ko'p ishlatsangiz, ya'ni 30 qilib bu yerda ko'p yozsangiz, sizdan bitta prompt uchun 2 ta token emas, bir 5 ta olishi mumkin. Bu esa har bir nastroyka ta'sir qiladi. Shuning uchun meni o'ylashim bo'yicha 15 normal holat bo'lsa kerak va bu yerda esa aynan o'lchov belgilari. Aynan leonardo.ai hammaga maslahat beradi 1024 pikselga 1024, ya'ni 4 burchak razmerda rasm chiqarishni. Va bu yerda esa o'z rasmingizni qanday qilib o'zgartirish mumkin. Hozir esa men sizlarga o'rgataman. Kimni esda bo'lsa, men V3 beta versiyada ishlatib turdim. Hozir esa V2 versiyaga o'tamiz va bu yerda alohida rasmni poylasi, ya'ni oynasi ochiladi. Biz esa rasmimizni yuklaymiz. Xo'p, endi esa o'z rasmimni olib yuklayman va e'tibor qarasangiz, bu yerda ikkita oyna paydo bo'ladi. Demak, qancha ko'p qilsangiz, shuncha siz yozgan narsaga e'tibor qaratadi Leonardo. Lekin bu yerda o'sha alohida bir волшебный deydi, magic, sehrli biron bir prompt yozsangiz, sehrini qancha kamaytirsangiz, shuncha o'z rasmingiz saqlab qolinadi. Qancha ko'paytirsangiz, bu yozgan promptingizga e'tibor qaratadi. Ya'ni qancha sehrli bo'lsa, shuncha sehrni qo'shadi va o'z rasmingizdan deyarli asar ham qolmaydi. Demak, bu yerda biz hozir to'g'ri qilamiz o'z rasmimiz qolishligi uchun va bu yerda mana bu tarzda qoladi. Endi esa prompt yozamiz. Xo'p, prompt yozishimiz uchun bizga alohida Leonardo'ni biron bir rasmi kerak bo'ladi va biz biron bir o'zimizga yoqqan rasmni o'xtarishni boshlaymiz. Demak, sal tushamiz. Vau, mana. E'tibor qarating, bu yerda alohida prompt o'z yozilgan va bu yerda negativni prompt, ya'ni kerak emas promptlar ham yozilgan. Biz promptni copyright qilamiz va asosiy promptga yozamiz. Okay. Buni yozdik. Так, men, так, sochlar. Endi esa negativ promptni olamiz va negativ promptni ham kopirovat qilib negativ promptga yozamiz. Va bu yerda dinamika bor, 3D render bor, fotografiya, ya'ni rasmga o'tkazamiz va biz generate bosamiz. E'tibor qarating, 32 token oldi, ya'ni 66dan 32 olish kerak. Mana o'ylashim bo'yicha. Hozir ko'ramiz. Bu yerda men 4 ta rasm qoldirganman, 6 tagacha mumkin, yuqorida aytib o'tgandik. Aytgancha, qanday qilib Leonardo'ga obuna bo'lish va qanday qilib ro'yxatdan o'tishni videoni oxirida qoldiraman yoki umuman Telegram kanalimga yuklab qo'yishim mumkin. Alohida ovozlar yozib. Demak, hozir kutamiz. Aytgancha, yana bir yangilik, oddiymiz. Da. Xo'p.
Endi esa buni 0 ga tushiramiz. Sal, buni ham sal 0 ga tushirib promptni. Ha, bo'ldi, tugadi-da. 34 token qoldi. Bu yursa 32 token. Oxirgi tokenda ishlatamiz va ko'ramiz 0 ga tushirib qani nima bo'lar ekan. Ha, tugadimi? Tak. Bo'pti, masam de qilamiz. Da. Hozir 4 ta rasmda ishlatsam 32 token olar ekan, 3 ta rasmda ishlatsam 24 token olar ekan. Menda hozir 34 token qolgan edi. Va bu yerda esa hozir yana generatsiya ketdi. Xo'p, yana bir narsani sizlarga ko'rsatmoqchiman. Oddiy misolni rasmga bosamiz va bu rasmni sizga umuman PNG varianti kerak, ya'ni fonni olib qo'yish kerak. Bu yerda remove background bor, ya'ni alohida fondan kechib olishingiz mumkin, faqatgina 2 ta token oladi. Ya'ni har bir sizni bosib turgan ishingiz biron bir tokenga bog'langan bo'ladi. Oddiy misol fondni olmoqchi bo'lsangiz, 2 tokenni yoki umuman boshqa rasm qilmoqchi bo'lsangiz, original image no background, ya'ni hozir mana rasmni fondan ajratib beradi. Da, sal qiyshiq joylari bor, lekin Photoshopdan, agar Photoshopda ishlashni bilmasangiz, bemalol ishlatishingiz mumkin. Hozir mana original. Oho. Demak, bunday qilamiz. Hozir mana tokenim tugadi. Oxirgi 0 token bo'ldi. Bir kun kutamiz va alohida o'z rasmni qanday qilib deyarli bir-biriga o'xshatishni sizlarga videorolik qilib chiqaraman. Sizlardan faqatgina like kerak bo'ladi, kommentariya kerak bo'ladi, chunki bu videoni ko'tarilishiga juda katta yordam beradi. Shuning uchun alohida videorolik Leonardo AI bo'yicha chiqadi. Hozir esa qanday qilib ro'yxatdan o'tishda batafsil ma'lumotini ko'rasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang. Demak, birinchi bo'lib Leonardo AI deb Google'dan o'qitaramiz va birinchi chiqqan saytni o'ziga bosamiz. Получить доступ'ga bosamiz va Gmail'ni kiritamiz va yangi o'yinida sizni Leonardo AI ro'yxatdan to'g'ri o'tganingiz uchun tabriknoma bilan kutib oladi. Присоединиться к раздору emas, присоединиться к дискорду bo'lish kerak edi, lekin onlayn tarjimon menga xuddi shunday tarjima qilib berdi. Lekin sizda umuman boshqacha bo'ladi. Siz aynan shu knopkaga bosib Discordga ulanasiz va Discordda o'z nickingizni yozib qoldirasiz va sizni bot emasligingiz uchun tasdiqlab olishni taklif qiladi. Va ushbu tasdiqdan o'tganingizdan keyin Discordni ichidan kichik bir ro'yxatdan o'tasiz, ya'ni yoshingiz, nickingiz yoki umuman ismingizni yozib qoldirasiz. Va keyin esa bir ikkita Leonardo AI tomonidan berilgan savollarga javob berasiz. Ya'ni qaysi tilni bilasiz? Ya'ni qaysi tilda so'zlashasiz? Leonardo'ni nima uchun ishlatasiz? Bemalol belgilab olishingiz mumkin. Oxirgi savolga ikkita oynani belgilab, javobni berasiz va davom ettirasiz. Keyin esa Discord ichida bot bilan chat paydo bo'ladi. Ushbu chatni ochganingizdan keyin form havolasiga bosasiz va oddiy Google formani ochasiz. Demak, savollardan biri Discordga ulanganmisiz degan savol beradi. Yes javobini berasiz. Discorddagi nickingizni yozib qoldirasiz. Ya'ni Discordda qanday nick bo'lsa, xuddi shunday forumda ham nick bo'lish kerak. Va Gmailda yozib qoldirasiz. Ishlaydigan Gmail bo'lish kerak. Keyin esa tushuntiraman nega aynan ishlaydigani kerakligini. Keyin esa Leonardo AI'ni alohida saytiga boshqatdan kirasiz va запустить приложениеga bosasiz. Keyin esa yangi chiqqan oynada o'rtadagi knopkaga bosasiz va sizda yangi oyna ochiladi va ushbu oynada ham o'rtadagi knopkaga bosasiz. Va shunda alohida Gmail'dan davom ettirish tugmachasi chiqadi. Mana ko'rishingiz mumkin, bosasiz va o'sha forumda yozgan Gmail'ni tanlab bemalol Leonardo'ga kirishingiz mumkin va aytgancha bu yerda o'z nickingizni tanlab olasiz. Bo'ldi, shu xolos.